Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, charchamay yuribsizlarmi? Hurmatli obunachilar, mana shu traktor sotiladi. Mana chiroyligina yurib turgan yaxshigina traktorlarimiz. Mana prinsiplari, pruflari, hamma narsasi bor. Mana ichlarini ham chiroyli qilib ko'rsataman. Mana ko'ringlar. Chiroyli qilib turilgan mana. Bu traktorimiz yuradi. Baquvvat. Mana bu yerda prinsiplari ham bor. Mana sizlarga prinsipini ham ko'rsatib o'taman. Mana bu prinsip ham ishlaydi. Mana mana shu prinsipi, mana traktorning prinsipi. Mana traktorimiz. Mana shu traktor sotiladi. Mana shu traktorga qiziqib sotib olmoqchilar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozinglar. Telefon raqamimni aytib o'taman. Bemalol qo'ng'iroq qilsangizlar ham bo'laveradi. Pilot 99 850 509 43 25 raqamga telefon qilasizlar yoki bitta kommentariyaga mana shu traktorni olmoqchi bo'lganlar yozasizlar. Mana bu ham traktorniki, bu ham keling, mana shu ham mana shu traktorniki. Mana bemalol ko'rib, mana shu traktorga qiziqqanlar bo'lsa, sotib olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol telefon qilinglar va ko'rib bemalol hech qanaqa qiyinchiliklarsiz, hech qanaqa muammolarsiz mana shu traktorni olib ketishlaringiz mumkin. Xo'sh, mana turishiga qaranglar. Traktormisan traktor, juda zo'r, ajoyib. Prinsipi ham bor. Mana yer og'daradigan mana shu ham bor. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana. Xo'sh. Hurmatli obunachilarim, mana shu traktorni sotib olmoqchi bo'lsalar, yana bir bor aytib o'taman. Pilot 99 850 509 43 25 telefon raqamiga telefon qilib, mana shu traktorni olmoqchi bo'lganlar bemalol telefon qilinglar. G'irt bekorchilar, mana shu traktorni olishni xohlamaganlar telefon qilmanglar. Bekordan bekor o'zingizni vaqtingizni va meni vaqtimni behuda ketirmanglar. Mana shu traktor sotiladi. Maksimal tarzda mana shu traktorni ko'pchilik ko'rishi uchun maksimal tarzda obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Traktor olaman deb niyat qilib yurgan akalaringiz, ukalaringiz yoki do'stlaringiz, tanish bilishlaringiz bo'lsa, mana shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Mana shu traktor albatta sotiladi. Hurmatli obunachilar, ko'rishgundan ko'rishguncha meni ko'rib turgan, mana shu videoni ko'rib turgan yana bir obuna tadbirkorlar bo'lsa, bemalol mutlaqo qiyinchiliklarsiz, mutlaqo muammolarsiz mana shu o'zingiz mahsulotlaringizni reklama qilib beraman. Xullas, ko'rishgundan ko'rishguncha salomat bo'linglar.